Qayerga ekan? Jiyan, bor, dadang mashinasini joyiga qo'yib kel, borasanmi? Chop. Voy, men dadangdan ham katta odamman. Bo'l, tamom, bo'l. Bu mashinga bojamga deb yopishtirib olibsiz. Bu bojamga подарка o'zim yiliga olaman. Jiyan, o'zi qayerga ketyapsan? Uchrashuvga uylanyapman. Uchrashuv shu kiyimda boradimi? Voy, yurak yordingiz. Kiyimimga nima qilibdi, bova? Yur, men seni zo'r joyga olib boraman. Assalomu alaykum. Miss Shop oilaviy kiyim do'koniga xush kelibsiz. Ayollar va qizlar uchun, yosh bolalar uchun, erkaklar uchun ham barcha turdagi kiyim-kechaklarni topsangiz bo'ladi. Чемодан ham sotadi. Korobkali, original bilan birga bir ishlangan mana bunaqa lyuks kopiya sumkalarimiz 99 mingdan. Shu desangiz, Miss Shop do'konida har kuni yil 12 oy chegirmalar bo'ladi. 59 ming, 85 ming, 99 mingdan ham ayollar kiyimlarini topsangiz bo'ladi. Xullas, Jizzax shahri Korzinkani 3-qavatida joylashgan Miss Shop do'koniga kelasiz, oilaviy kiyim kelsangiz bo'ladi. Yangam bilan jiyanlarni ham olib keling. Qalay, yoqdimi? Uchrashuvga qayerga borarding? Bironta marojnaxonaga borarman. Uchrashuvga degandan keyin mana shunaqa joyga olib keladi-da. O'zi qisqami? A, kerak qilsam emas. Assalomu alaykum. O, men bu bilan uchrashaman deb shuncha расход tagidan chiqib kelyapsan, bu bir molning tagidan chiqib kelyapti-ku, voy. Bang, bang. Хук, выстрел и жизнь базук. Bang, bang.